Jiyan, palakat bo'ldi, palakat. Nima bo'ldi o'zi, tinchlikmi, tog'a? Masha sigiringni bo'ri yeb ketdi. Qanaqa qilib yedi? Ov qildida, yedida ketdi onangni man. Ish qilib qolgan sigirlarim joyida turibdimi? Ha, ular yaxshi, ko'z tepasi yuribdi. Mana velikni qaysi pulingizga oldingiz? Bu sovg'a, bo'riga aloqasi yo'q. Bo'pti, tez boring, qolgan sigirlarni yeb qo'ymasin bo'rilar. Endi bo'richilikda nima deysan, jiyan? Eh, jiyan, palakat, palakat. To'rtta katta buqayni bo'ri yedida ketdi, onasi yebsin. Yo, tog'a, qanaqa qilib yedi, ha? Qanaqa qilib? Au dedida, yedida ketdi-da endi. Damas siznikimi? Ha. Qaysi pulingizga oldingiz buni? Bu kreditga olganman, bo'riga aloqasi yo'q buni. Bo'pti, turing, boring, qolganini ham hozir yeb ketadi, tog'a. Shunday qilay. Tog'a, Damas qachon oldingiz? Kecha. Ho'kizlarim qachon oldi? Kechadan oldi. A, buni bo'riga aloqasi yo'q.